assalomu alaykum aziz saylovchilar men mirzayev baxtiyorjon yettinchi andijon sayloq okrugidan oliy majlis qonunchilik palatasiga nomzodman xalq orasida yurgan inson sifatida bugun ko'pchilikni tibbiy xizmat ko'rsatish sifati dori darmon bilan bog'liq muammolar qiynaydi chunki salomatlik hamma narsadan ustun qani sog' insongina sog'lom fikrlaydi tibbiy yordam ko'rsatmaslik noto'g'ri tashxis qo'yish va davolash bo'yicha noto'g'ri ma'lumotnoma berganlik uchun javobgarlikni belgilash bu yo'nalishdagi muammolarga yechim deb bilan siz aziz saylovchilarnin qo'llab quvvatlashingiz bilan deputat bo'lib saylanadigan bo'lsam tibbiyot sohasiga oid qonunchilikni takomillashtirish uy joy qurilishini tartibga solish masalalariga alohida ahamiyat qarataman barchamiz uchun muhim bo'lgan g'oya va tashabbuslar g'alabasi uchun milliy tiklanish demokratik partiyasiga ovoz bering va meni nomzodimni qo'llab quvvatlang biz birgalikda uddalaymiz